Да, man keldim, lekin baribir erga tegmayman. Ona, keldim aytgan joyga, lekin aytib qo'y, uylaning. Siz ko'zlarida o'ti bor, qaddi qomatlari kelishgan, такой oligarx yigit bilan uchrashuvga chiqibsiz-da. Ha, o'zlarini vaqtlari yo'q ekanmi? Qorovullarni jo'natib yuboribdilar. Rasmingizni ko'rgan zahotim eksklyuziv. Siz uchun guldasta buyurtma qildim. For you. Ha, bu gullarni moliydigan bo'lib qolibdi-yu. Oling, yeng, yoqimli ishtaha. Erga tegilari kelyaptimi? Allergiya berib tashlayaptimi? Tushunmadim. Nima? Basharingizga qarab ko'zingiz qichyaptimi demayman. Ezdigilarni jo'natibsiz. Qo'limni so'rab, a nima? O'zlarini qo'llari jonlariga tegdimi, a? Tushunmadim. Восьмое чудо света — это море по колено, это легенда дискотека, это. Sudga. Uylanaman shunga. Allo, mam. Mashchi bo'lishga ketayman. To'y boshlayman. Кто тут такой красавчик?